Dasturlarimiz orqali xabar berib kelayotganimizdek, poytaxtimizda jamoat xavfsizligini ta'minlash va mahallalarda tinch, barqaror muhit yaratish borasida amaliy ishlar izchil davom etmoqda. Navbatdagi lavhamizda Toshkent shahar Sergeli tumani hududida bojxona organlari tomonidan ayni yo'nalishda qilinayotgan ishlar haqida so'z boradi. Sergeli tumani mahallalarda xavfsiz muhitni yaratish va huquqbuzarliklarning oldini olish tizimi samaradorligini oshirish bo'yicha Bojxona qo'mitasi tomonidan tumandagi 46 ta mahallada tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Hozirda tumanda kriminogen vaziyat yuzaga kelishini oldini olish bo'yicha ishlovchi 6 ta kichik ishchi guruh faoliyati yo'lga qo'yildi. Yil boshidan buyon tumanda 66 ta jinoyat sodir etilgan bo'lib, shundan 19 tasi oldini olish mumkin bo'lgan jinoyatlar sirasiga kiradi. Demak, huquqbuzarliklar profilaktikasiga asosiy e'tiborni qaratgan holda jinoyatchilikni kamaytirishga erishish mumkin. Shu maqsadda jarayonlarga Bojxona institutining 57 nafar professor o'qituvchilari ham jalb etilib, targ'ibot va psixologik yordam ko'rsatish maqsadida har bir maktabga biriktirildi. Hozirga qadar 25 ta maktabda yurt tinchligi oliy sharaf, giyohvandlikka qarshi kurashish, kiber jinoyat qurboniga aylanib qolmang shiori ostida 78 ta targ'ibot tadbirlari tashkil qilindi va 5000 nafardan ziyod yuqori sinf o'quvchilari qamrab olindi. 14 ta mahalladagi 106 ta kuzatuv kameralari va video serverlardagi nosozliklar bartaraf etildi hamda 101 ta Face ID kameralari o'rnatilib, ishga tushirildi. O'tgan bir oy davomida o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida Softil mahallasidagi xonadonda 20 kilogrammga yaqin kuchli ta'sir qiluvchi moddalar tayyorlab qo'yilgan narkolaboratoriya fosh qilindi. Uchuvchilar Daryobo'yi va Jaloyir mahallalarida 400 grammga yaqin giyohvandlik moddalari noqonuniy muomaladan olindi. Jinoyatchilik sodir etilishining eng asosiy omillaridan biri ishsizlik hisoblanadi. Shu sababli ishchi guruhlar tomonidan aholini ish bilan ta'minlashga ham ko'maklashilmoqda. Bundan tashqari 325 nafar yo'llanma tartibda ishlayotgan fuqarolarning faoliyati legallashtirildi. Yashirin iqtisodiyotning oldini olishga qaratilgan tadbirlar doirasida 508 ta savdo do'konida o'tkazilgan o'rganishlar natijasida hujjatsiz ish yuritayotgan 15 ta do'konning faoliyati vaqtincha to'xtatildi. Nazorat kassa apparatlariga tushumlar 1,5 milliard so'mga oshirildi. 4000 ga yaqin tadbirkor bo'yicha budjetga tushumlar 303 milliard so'mni tashkil etib, 2025-yilning shu davriga nisbatan 59 milliard so'mga yoki 24% ga ortdi. Hududlarning xilvat, ovloq joylarini aniqlab, ularni obodonlashtirib, kamchiliklarni bartaraf etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Masalan, Jo'nariq mahallasida yangi barpo etilgan ko'p qavatli uylar orasiga amaldagi qonunchilikka zid ravishda avtotransport vositalari uchun turargohlar qo'yilishi bartaraf etildi. Mahalladagi 5 insonli ko'p qavatli uyning tomidan suv o'tmoqda. Yer to'lasi esa qarovsiz qoldirilgan. Uy oldidagi suv nasosi, gaz taqsimlash qurilmasi va elektr transformatorlarini o'rnatishda ham xavfsizlik talablariga to'liq rioya qilinmagan. Mazkur kamchiliklar ham bir kunning ichida to'liq bartaraf etildi. Oldin Vodiy mahallasidagi o'rganishlar davomida o'z yechimini kutayotgan masalalar ham aniqlangan edi. Xususan, mahallani obodonlashtirish, o'zboshimchalik bilan qurilgan turli inshootlar va garajlarni tartibga solish bo'yicha berilgan topshiriqlar ijrosi doirasida mahalladagi qo'shni ko'p qavatli uylarga o'tishda to'sqinlik qilayotgan va o'zboshimchalik bilan qurilgan garaj demontaj qilindi. Hozirda aholiga qulaylik tug'dirish maqsadida garaj o'rnida yo'l barpo etilmoqda. Mahalladagi qarovsiz hududlar tozalandi. Yog'ingarchilikdan so'ng hosil bo'lgan ko'lmak suvlar bartaraf etildi. Tumanda bu kabi xayrli ishlar davom etmoqda.